Va nihoyat biz sizlarga va'da berganimizdek baraban o'yinimizga, sovg'ali baraban o'yinimizga start berdik. Bu safar ham naq 300 ta sovg'a qo'yganmiz sovg'ali baraban o'yinimizga. Biz o'z obunachilarimizga har yili shunaqa bonus o'yinlar tashkil qilganmiz. Bu yil ham Ramazon oyiga shunaqa bonusli o'yin tashkil qildik. Bu o'yinimizda eng katta sovg'amiz 15 ta, naq 15 ta telefon qo'ydik. Xo'p, iPhone 11 dan 5 ta qo'ydik. И mana bunaqa gadjetlar, mana shunaqa ro'zg'orbop smartfonlardan 10 ta qo'ydik. Telefonlarimizdan tashqari naq 280 ta sovg'a tayyorlab qo'yganmiz. Masalan, 50 ta кнопочный telefon 3 xil variantidan tayyorlab qo'yganmiz. Xohlagan olib ketishingiz mumkin, mana 3 xilidan qo'yganmiz. 3 xil зарядный qo'yganmiz: 45 vatt Samsungga, iPhone'ga, 67 vatt Milarga, o'zingizga yoqqanini olishingiz mumkin. И AirPods'dan 50 ta qo'yganmiz. Buni ham Inkax sifati, eng sifati yuqorisidan qo'yganmiz. Smartfon soatlarimizni qo'yganmiz, smart soatlarimizdan. Mana sifati juda ham yuqori darajada. Ремешок lari 10 taliklari har xillaridan bor. Power banklar, power bank, anaqa подставка lar, holderlar mashinalarga и planshetlar, quloqchinlarni sifatlilardan qo'yganmiz. Mana bunaqa беспроводный зарядный lardan qo'yganmiz. Sifati juda ham zo'r и kolonkalar qo'yganmiz. Bu sovg'alarimizni yutib olish uchun eng kamida 1 millionlik telefon xarid qilasiz и baraban o'yinimizda ishtirok etasiz. Mana shu barabanimizni aylantiramiz. Aylantiramiz, bitta sharni olib, shuni ichidan qirqamiz. Mana shu sovg'alar hammasini qog'ozchada tiqib chiqamiz. Halol bo'ladi, hech qanaqangi bu yerda yolg'on narsa yo'q. O'tgan yili ham, undan oldingi ham qilingan. O'zi obunachilar biladi halolligini bu o'yinda. Xullas, 1 millionlik telefon xarid qilasiz, shu o'yinda ishtirok etasiz. Hammalaringni Apple 3 do'konimizda kutamiz. Vaqt qachon boshlanadi desalaring, dushanba kuni boshlanadi. Kelaverasizlar.